Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa mağfirah. Hurmatli mu'minin va muslimin birodarlar, Alloh taolo barchalarimizni bu ulug' muborak masjid sari bosib kelgan qadamlarimizga ulkan ajr va mukofotlar nasib etsin. Va bosgan har bir qadamlarimiz bilan gunohlarimizni afu va mag'firat aylab o'zining huzurida darajat va martabalarimizni yuqori qilsin. So'zimizni avvalida Rabbimiz Janobi Boriy taologa beadad va behisob hamd va sanolarimiz Rasulimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va alihi va sallamga salovat va salomlarimiz, durud va tahiyyotlarimiz bo'lsin. Muhtaram aziz birodarlar, ulug'larimiz aytadilar ki, "At-tawfiqu lil-amali solihi ni'matun 'azimatun." Alloh taolo bir bandani solih amallarga muvaffaq qilib qo'yishligi, banda bir solih amal qilishligi uchun Alloh taolo unga tavfiq berib qo'yishligi bu ulug' ne'matdir deydilar. Dar haqiqat Alloh taolo tavfiq bermasa, birodarlar, o'zi muvaffaq qilmasa, mana o'zini baytiga muhtaram azizlar kelalmasidik. Allohning tavfiqi bilan, hidoyati bilan kirib keldik. Qancha-qancha odamlar bor bugun, mana shu ne'matdan, Allohning baytiga kirishlik ne'matidan masalan benasib. Nimaga Alloh taolo tavfiq bermagan? Endi Alloh taolo bizga tavfiq berdi, muvaffaq qildi, mana o'zini baytiga kelib turibmiz. Demak, bu ulug' ne'mat ekan. Lekin deydilar, bu tavfiq degan ne'mat mukammal bo'lmaydi, magaram undan ham ulug'roq bir ne'matni Alloh taolo bandaga bermaguniga qadar bu tavfiq ne'mati mukammal bo'lmaydi. U qaysi ne'mat edi desa, birodarlar, vahiyal qabul deydilar. Amallarni qabul bo'lishlik ne'mati. Xudo tavfiq bersa, ibodat qilar ekanmiz, bir yaxshi amalni qilar ekanmiz. Lekin bu tavfiq ne'mati qachon mukammal bo'lar ekan? Qachonki biz qilgan to'at ibodatlarimizni Alloh taolo birodarlar dargohida qabul qilsa. Qachonki Alloh taoloning huzurida bu amallarimiz qabul bo'lsa, keyin ana bu tavfiq degan ne'mat birodarlar mukammal bo'lar ekan. Masalan birodarlar, bunga bir misol aytadigan bo'lsak, farzand degan ne'mat ne'matlarning ichida eng ulug'i, ne'matul uzmo deyiladi, eng katta ne'mat farzand ne'mati. Lekin farzandlarni solih bo'lishligi esa undan ham ulug'roq ne'mat. Chunki farzand ne'mati agar u yaxshi tarbiya olib ertaga solih bo'lmaydigan bo'lsa, u nimaga aynaladi? Ne'mat emas, balki niqmat.
azobga, uqubatga sabab bo'ladi. Shuningdek, demak, amallarimizni ham birodarlar, Alloh taoloni huzurida demak qabuliyati bo'lmasa, bu amallardan birodarlar foyda yo'q va bu amallarni qadri, qiymati yo'q. Shuning uchun ilgargi o'tgan birodarlar, salafi solihinlarimiz amalni qabul bo'lishligiga ko'proq e'tibor qaratardilar, amalni qilishlikdan ko'ra. Amalni qilishdan ko'ra uni qabuliyati borasida ular ko'proq taammul qilardilar, ko'proq o'ylanardilar. Sahobai kiromlar 6 oy Alloh taologa yig'lab nolish qilar ekanlar, bizlarni Ramazon oyiga yetkazgin deb. Ramazon oyini tugatganlaridan keyin yana Alloh taologa 6 oy yig'lab tazarruq qilar ekanlar, bizdan shu Ramazonda qilgan to'atlarimizni qabul qilgin deb. Qarang, 6 oy Xudodan bizni yetkaz Ramazonga deb so'rar ekanlar, Ramazon tugagandan keyin esa bizni qilgan to'at ibodatlarimizni qabul qilgin deb 6 oy Alloh taologa birodarlar ular yig'lar ekan. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu aytar ekanlar, Alloh taologa qilinadigan shunday amallar bor, u amallarni faqat kunduzi qilinadi. Uni kechqurun Alloh taolo qabul qilmaydi. Va yana Alloh taologa qiladigan bandani kechasida qiladigan amallari bor, Alloh taolo uni kunduzi qabul qilmaydi. Va u zot shu qilgan ibodatlarini qiyomat kunida, yawmul jazo kunida Alloh taolo qabul qilmay qolishligidan Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu juda ham qo'rqar edilar deydilar. Qarang, u zotlar tirikligida jannatni bashoratini olgan zotlar qo'qarkanlar, Alloh amalimni qabul qiladimi yoki yo'qmi deb. Yo bo'lmasa Ali karramallohu vajhuni ham bir ajib gaplari bor. Amalni qabul bo'lishligiga ko'proq e'tiborli bo'linglar amalni qilishlikdan ko'ra. Amalni qilishlikdan ko'ra uni qabuliyati borasida ko'proq g'am chekinglar. Chunki sizlar Alloh taoloni oyatini eshitmaganmisizlar? Alloh taolo Qur'onda innama yataqabbalullohu minal muttaqin. Albatta Alloh taolo faqatgina taqvodorlardangina amallarini qabul qiladi degan oyatni eshitmaganmisizlar derkanlar. Qarang, Alloh taolo men bandani amalini qachon qabul qilaman? U agar taqvoli bo'lsa, muttaqin bandalarningina amalini qabul qilaman deb Alloh taolo marhamat qilgan derkanlar. Abu Zar roziyallohu anhu aytarkanlar, Alloh taolo meni birgina o'qigan namozimni qabul qilganligiga ishonch hosil qilishligim, qarang, bir marta o'qigan namozimni Alloh taolo qabul qilganligiga ishonch hosil qilishligim men uchun dunyo va undagi ne'matlardan ko'ra suyugliroq derkanlar. Qarang, bitta namozimni Xudo qabul qilganligiga men ishonch hosil qilsam, agar shuni bilsam, shu narsa men uchun dunyo va undagi ne'matlarning barchasidan yaxshiroqdir deb marhamat qilar ekanlar. Amr ibn Abdul Qays aytadilarki, shu o'lim to'shagida yotgan vaqtlarida ko'p yig'lagan ekanlar. Shunda atroflaridagi ahllari, shogirdlari so'ragan ekan, sizni nima yig'latdi? Nima uchun bunaqangi ko'p yig'layapsiz tahsir deb so'rashganda, u zot aytgan ekanlarki, Alloh taoloning kitobi Qur'ondagi bir oyat karima meni yig'latyapti. U oyat, yuqoridagi oyat, innama yataqabbalullohu minal muttaqin. Alloh taolo faqat taqvodorlardangina amalini qabul qiladi degan oyat meni yig'latyapti deb marhamat qilgan ekanlar. Shuning uchun Alloh taolo o'zini kalomi Qur'oni Karimda ham o'tmishda o'tgan payg'ambar alayhimussalotu vassalomlarning qissalarini, hikoyalarini gapiradi. Shular qatorida Ibrohim alayhissalotu vassalomning qissalarini gapirganda, qachonki Ibrohim va uning o'g'li Ismoil Allohning amri bilan shu Ka'bay muazzamani, Baytullohni ko'tarib bitkizib qurib bo'lgan vaqtida,
Shunday duo qildi. Robbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Robbimiz bizlardan bu qilgan amalimizni qabul qilgin. Albatta san eshituvchi, biluvchi zotsan deb ular duo qildilar. Ulamolar aytadilarki, qarang, Xudoning amri bilan bizni qiblamiz Allohning uyi Ka'bay muazzamani qurdilar bu zotlar. Yana qurib bo'lganlaridan keyin qo'qiyaptilar. Alloh qabul qilarmikin, yo'qmikin deb yana Allohga iltijo qilib, "Sani amring bilan shuni qildik, bitirdik, lekin bizlardan buni qabul qilgin" deb Alloh subhanahu va taologa duo qilgan ekanlar. Bunaqangi oyatlar birodarlar Qur'oni Karimda juda ham ko'p. Shuning uchun birodarlar aytmoqchi bo'lganimiz, biz qilgan amallarimiz bilan g'ururlanib, faxrlanib, mag'rurlanib qolmaylik. Balki Alloh taolodan yig'lab iltijo qilaylikki, qilgan amallarimizni o'zing qabul qilgin. Mana har namozdan keyin duo qilamiz. Vala tadrib biha wujuhana deymiz. O'qigan namozimiz bilan bizni qiyomatda yuzimizga qaytarib urmagin deb Alloh taologa iltijo qilamiz. Demak, birodarlar, Xudo tavfiq bersa bir banda bir amalni qilarkan, lekin u amalni Alloh taolo qabul qilishligida qolgan ekanda gap. Chunki Alloh bandaning yuziga qabuliyat eshigini ochmasa, bandani amalini qabul qilmasa, u amallarni insonga nimasi yo'q birodarlar, foydasi yo'q. Alloh taolo hammalarimizni ana o'sha taati, ibodati, solih amallari qabul bo'ladigan bandalar qatorida qilsin. Bu so'zimizni birodarlar muqaddimasi edi.